Hurmatli kanalimiz obunachilari, avvalan bor kanalga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlayotganingiz uchun katta rahmat. Shu o'rinda albatta bizning Telegram kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmang. Sababi Telegram kanalimizda YouTube kanalimizga qo'yib borilayotgan hikoyalarning audio variantini va yozma tekst ko'rinishidagi har xil hikoyalar, so'ng hikoyalarimizga ishlatib kelinayotgan har xil ovozli effektlar va qo'shiqlarni kanalga joylab boramiz. Undan tashqari har xil videolar ham kanalimizdan joy oladi. Telegram kanalimizda obunachilar soni hali hamon 1000 taga yetmagan. Bu esa faqatgina sizga bog'liq. Albatta Telegramdagi kanalimizga ham obuna bo'ling. Kanal manzili video ostida va mana shu ekraningizda bo'ladi. Yangi yil bu bayramlar ichida alohida ajralib turadigan eng zo'r bayram. Ezgu tilaklarimizni oshirish, yangi yilda yangicha maqsad yoki niyatlarimiz, shuningdek mo'jizaviy yaxshi kayfiyat ulashuvchi sovg'alarga boy bayram. Deyarli har bir inson bu bayram kunini intizorlik bilan kutmoqda. Har bir kishi bunday muhim voqeani qayerda va eng muhimi kim bilan nishonlash kerakligi haqida o'ylaydi. Lekin afsuski mendan tashqari. Nega degan savolni o'ylagan bo'lsangiz, unda meni yaxshilab tinglang. Ushbu voqea shaxsan o'z hayotimda sodir bo'lgan. Men kabi bir xil nishonlaydigan, ushbu butun dunyo sevib nishonlab keladigan bayramni bayram arafasida dahshatli turni boshimdan o'tkazdim. Shuning uchun tabiatan men juda ochiq odam emasman. Aniqrog'i oddiy introvertman. Yo'q, men odamlardan nafratlanmayman. Shunchaki men har doim o'z fikrlarim bilan yolg'iz qolishni o'zimga ma'qul deb bilaman. Shuning uchun men ko'pincha barcha katta bayramlarni o'z mamlakatimda baxtli yolg'izlikda nishonlardim. Mening yozgi uyim men yashagan shahardan atigi 5-6 km uzoqlikda joylashgan edi va unga yetib borish unchalik qiyin emasdi. Menga nisbatan yovvoyi joylarning go'zalligi va eng muhimi qalbni to'liq qondiradigan sokin xotirjamlik juda yoqadi. Shuning uchun ko'pincha yolg'iz qolish mening sevimli ishim bo'lib qoldi. Buning natijasida esa men o'zimni qulay his qiladigan uyda yashashim ham mumkin edi, ammo bu dunyoda yana bir qo'rquv paydo bo'ldi. U kundan-kunga orzu qilingan tinchlik va xotirjamlikni dahshat bilan yo'qqa chiqaradi va buning asl sababi esa hali hanuz muhokamalar ostida qolmoqda. Shunday qilib, o'sha yilda dam olish kunlari 28-dekabr sanasida, aniqrog'i juma kuni kechqurun kutilgandan biroz oldiroq boshlandi. Men nihoyat biroz o'zimni muammolarimdan yiroqlashdim. Ishdan biroz erta chiqdim va uzoq kutilgan yozgi uyimga sayohat qilish uchun barcha kerakli narsalarni to'pladim. Umumiy hamma barcha narsalarim uchun menga 1,5 soat kifoya qildi va endi men kechqurun qor bilan qoplangan yo'lda mashinam bilan o'z uyim tomon haydab borardim. Yo'lda esa USB adapterimga men yoqtirgan eng ajoyib musiqalarni tushirib olgan holda tinglab borardim. Musiqani sevib eshitadigan odam faqat men emasdim. Bu mamlakatda deyarli barcha musiqani sevib eshitadi. Yo'lda qor sababli biroz sirg'anchiq muzlar paydo bo'lgan edi va shunga yarasha biroz mashinalar o'rtasida tirbandliklar bor edi. Bu esa ancha vaqtimni oldi. Shuning uchun men uyimga biroz kechroq yetib bordim. Qo'shnilarimning yarmi allaqachon jimjitlikda uxlab yotgan edi. Bizning qishloq biroz sokin o'tloqda joylashgan edi. Biz mahalliy aholi bilan birgalikda qurgan kirish uchun asosiy yo'llarni hisobga olmaganda, qishloq yonida esa kichik bir o'rmonzor bor edi. Barcha uylar, shu jumladan mening 20 ga yaqin mahalladoshlarimning uyi bir qatorda bir-biriga o'ralgan edi. Qo'shnimizning qarshisida, ya'ni u bilan mening uyim o'rtasida hech qanday to'siqlar yo'q edi. Chunki bu yerdagi aholi o'z qo'shnilarini yaxshi bilishgan, ularga va o'zlariga ishonishgan. Ba'zida yolg'izlikka bo'lgan muhabbatimga qaramay, mahallamizda bo'ladigan ba'zi ishlarni birgalikda tashkil qilardik. Uyim oldiga yetib kelgach, barcha narsalarni mashinadan tushirib, uyga olib kirdim va uyim ichini isitib, so'ng o'zimga issiq choy tayyorlashni boshladim. Albatta, sokin yonib turgan chiroq va ko'chadagi yog'ayotgan qor. Bunday ajoyib muhitda yashash bilan birga har bir soniyadan zavqlanish kerak. 30 daraja sovuqda oynada paydo bo'lgan ajoyib naqshlar. Men bu naqshlarga termulib, oshxonada soatlab qolib ketishim hech gap emas va shunday qish fasliga qoyil qolmaslikning iloji yo'q. Biroq hech kimga sir emaski, mahallamdagi birinchi kun eng qiyin kun bo'lardi. Ayniqsa sovuq mavsumda. Uyga doimiy ravishda tushgan qor, ulkan qor ko'chkilari sabab uy oldini qor to'sib qo'yishi, ularni zudlik bilan qor kuraydigan ish qurollarni olib tashlash kerak edi. Shuning uchun tezda choy ichib, hamma narsani o'z o'rniga qo'yishni boshladim. Xayolimda esa 29-dekabr kuniga bo'ladigan yangi yil tayyorgarliklari haqida o'ylardim. Kechqurun esa vaqtimni tozalashga sarfladim. Shuningdek, uzoq vaqt uyda yo'qligim sababli uyni
ichki qismini yaxshigina chang bosgan edi. Yaqin atrofda yashovchi menga tanish bo'lgan yosh er-xotin meni kelganimni bilishgan ekan va telefon qilib meni choy ichishga, pishirgan pirogni tatib ko'rishga va uzoq vaqt meni ko'rmaganliklari uchun biroz suhbat qurib o'tirishga taklif qilishdi. Men taklifni rad etmadim, chunki bizning odamlar mehribon edilar va ular har doim hech qachon hech narsasini ayamagan insonlar edi. Shuning uchun men tezda uy ishlarini tugatganimdan so'ng darhol ularning uyiga tashrif buyurdim. Yoqimli suhbat, shiringina pirog va karta o'yiniga ishtiyoq bilan berilib ketdimki, vaqt juda tez o'tib ketganini bilmay qoldim. Soat esa 23:00, ya'ni 11 bo'lganini ko'rsatdi va bu men tezda uyimga borishim va isitgich o'chib qolgan bo'lsa, uni yana yoqishim kerakligini anglatadi. Aks holda uyim sovib ketsa, kechasi bilan uxlay olmas edim. Ularning uyini tark etar ekanman, sekin oyoq kiyimimni kiyib, to'satdan uyning derazasidan Santa Claus, ya'ni qorbobo kostyumidagi g'alati odam siluetini ko'rdim. U yo'l bo'ylab asosiy ko'chada yurib borardi va atrofga qarardi. Go'yo juda yomon bir ishni rejalashtirayotgandek. Kulrang kiyim, soxta soqol va qizil yangi yil shapkasi bor edi. Orqasini o'girib olganligi uchun u notanish odamning yuzi ko'rinmasdi. Ammo u kim bo'lishi mumkin? Lekin ko'chadagi Santa Claus kiyimidagi odam shu yerda yashovchi insonlarga o'xshamasdi. Chunki uning iflos kostyumi va bo'yalgan kiyimi tasodifan axlatdan kiyim topib olgan uysiz odamga o'xshardi. Endi u o'zini Santa Claus kabi ko'rsatib, ko'chalarda xotirjam yurib borardi. Men bu yerga kelmaganimga ancha bo'ldi. Balki u uysiz odamni mahalladoshlarimiz bilar. Men bilmayman. Endi nimadir paydo bo'lib, nimadir o'zgarsa, undan hayratlanishim kerak emas, chunki uzoq vaqt bu mahallada bo'lmadim. Xullas, shu tariqa eshikni ochib, mehmondo'st mahalladoshlarim bilan xayrlashib, uyim tomon yo'l oldim. Shundan so'ng, yangi yil qo'shig'ini aytgancha, o'z xayollarim bilan uyimga yetib keldim. Haligi Santa Claus qorbobo esa yana bir muncha vaqt ko'chada yurib, tinch aholining derazalariga qarab, shunchaki yaqin atrofdagi o'rmon ichiga kirib, g'oyib bo'ldi. Men esa bunga e'tibor bermadim. Shu tariqa 29 dekabr kuni ham odatiy kunlardek o'tkazdim. 30 dekabr kuni ham keldi. Ertaga yangi yil. Har doim bu kunni juda dangasa kun deb bilaman. Chunki faqat yangi yilga oid filmlar tomosha qilib vaqtimni o'tkazardim. Men deyarli hech narsa qilmadim. Faqat bir necha marotaba ovqat tayyorladim va uyni har xil bezaklardan tashqari chiroyli va yoqimli chiroqlar va o'yinchoqlar bilan bezatib qo'ydim. Men hech qachon ko'pchilik odamlarga o'xshab uyni bir xil bezatmayman. O'zimga ma'qul kelganini qilaman xolos. Aynan shu kuni yana biroz qo'rqinchli hodisa ro'y berdi. Santa Clausning ikkinchi tashrifi bo'lib o'tdi. O'tgan kuni bo'lgani kabi qayerdandir yo'q joydan paydo bo'ldi. Bu safar Santa Claus, haligi noma'lum odam, ko'chada aylanib yurmadi. Boshqa mahalladoshlarimning uyining derazalariga qarab, o'zi bilan bekami ko'st 2 metrli archani sudrab olib, asosiy yo'lning o'rtasida chuqur qazib, haligi archani o'sha yerga ekmoqchi bo'ldi. Hatto bu ishi uchun bizdan ruxsat so'ramagan edi. Qo'shnilar albatta sodir bo'layotgan hamma narsani ko'rib turishardi. Ehtimol bu bizning o'zingizning kamtarona hissangizni qo'shing va yaqinlashib kelayotgan bayramning atmosferasini sezgir ravishda oshiring degan maqsadda qilayotgan bo'lishi ham mumkin. Shuning uchun go'yo qo'shnilarimiz va mahalladoshlarimiz ham darhol ko'chadagi Santa Claus kostyumini kiyib olgan notanish odamga yangi yil archasini, har xil o'yinchoqlar va bezaklar, chiroqlar bilan yasatishga yordam berishayotgan edi. Mendan tashqari, chunki men bu yerda aniq nimadir borligini o'ylardim. Bu narsalar biroz g'alati tuyulardi va ushbu ko'rinishdagi Santa Claus menda biroz qo'rquvni ham uyg'otdi. Men 10 daqiqa yoki ehtimol 20 daqiqa davomida asossiz qo'rquvni keltirib chiqaradigan Santa Clausni qancha vaqt kuzatganimni aniq eslay olmayman, lekin bir zumda meni dahshatga solgan narsa yuz berdi. Derazadan keskin uzoqlashishimga va parda ortiga yashirinishimga yuragimning qo'rqqan ovozini tinglashga majbur qildi. Ha, Santa Claus meni bir lahzada o'z-o'zidan sezganday tuyuldi. To'satdan mening derazamning yon tomoniga qarab boshini burdi. Bir necha soniya ichida uning eskirgan soxta soqolini ko'rdim. Ular xuddi pushti rangga bo'yalgandek, yoki uning soqollari iflos bo'lib ketgan. Afsuski, men pastroq tushirilgan Santa Clausning qizil qalpog'i tufayli ko'z dog'larini batafsil aniqlay olmadim. Lekin keyin negadir ular butunlay qora bo'lib tuyuldi. Biroz oq aralash. Aksiga olib, men o'sha notanish Santa Claus tomonga qarashga jur'at eta olmadim va darhol asta-sekin pardadan uzoqlashdim. Darhol yotoqxonamga bordim. U yerda tungacha oldindan yuklab olingan yangi yil haqidagi filmlarni tomosha qilib o'tirdim. Va keyin barcha kutgan 31 dekabr kuni keldi.
Ushbu voqeadan so'ng men ushbu ajoyib bayramni umuman nishonlashni to'xtatdim. Shuningdek, o'sha qishlog'imga sayohat qilishni ham. Umuman olganda, har doimgi yangi yildan ko'ra ko'proq o'sha kuni men juda ko'p tashvishlarga duch keldim. Birinchi navbatda bir nechta tayyorgarliklar ko'rishim kerak edi va sevimli bayram taomlarini tayyorlashim kerak edi. Ikkinchidan, uyni bezatish va shuningdek, hali ham mashinamning yukxonasida yotgan suvni yangi yil archasini bezatish. Oldingi bayramlarni deyarli oilam bilan nishonlar edim va mana shu davlatga ishlagani kelib, faqat yolg'izlikda kun kechira boshladim. Shuning uchun bu yilgi bayramdagi mas'uliyat mening zimmamga tushgandek edi. Chaqnab turgan quyoshli kun qanday qilib oydin tunga almashganini va yangi yil allaqachon kelishini asta-sekin qadam tashlayotganini sezmay qolibman. Oshxona oynasi tashqariga qaragan. Tashqarida esa hovli va bir qancha qo'shni va mahalladoshlaringizni ko'rishingiz mumkin. Ha, siz ham. Bu safar yana o'sha Santa Claus kostyumidagi siluet ko'rindi. Biroz g'alati ko'rinishda, chap qo'lida esa o'zining sovg'alar soladigan qopini sudrab ketardi. Negadir uning qopi bo'shdek ko'rinardi. Biroq meni darhol e'tiborimni tortgan narsa uning chap qo'li edi. U g'alati bir narsani ushlab olgan. Xuddi yangi yildagi tayoqchalarning rangiga o'xshardi, lekin haddan ziyod qalin va uzun. U nima ekanligini bilish ham qiyin edi. Chunki uning qopi uni batamom to'sib turar edi. Uni xuddi ataylab hech kim ko'rmasligi uchun qilayotgandek edi. Bu esa juda shubhali tuyulardi. Bu esa meni qattiq xavotirga sola boshladi. Shuning uchun men tezda butun uydagi chiroqlarni o'chirib qo'ydim va har qanday holatda ham kirish eshigini qulflab qo'ydim. Endi mahalliy Santa Claus nima bilan shug'ullanayotganini tekshirish uchun deraza oldiga qaytib keldim. Noma'lum Santa Claus allaqachon qotillikni boshlagan va tashrif buyurgan birinchi uydan sekin chiqib ketayotgan edi. Kostyum kiygan notanish odam Santa Claus haqiqiy manyak bo'lib chiqdi. Chunki soxta qo'yilgan va qizil ranglar sachragan soqol, qo'lidagi qizil va oqqa bo'yalgan sovuq qurol. Ha, bu haqiqiy dahshat. U birma-bir qo'shnilarimizning uylariga kirib chiqar, xuddi sovg'a tarqatayotgan qorbobo kabi, lekin bunday emas. Bundan tashqari, men uning qopi nega boshida bo'sh bo'lganini va tobora sovg'a sumkasi kattalashib borayotganini sezganday bo'ldim. Bechora har bir qo'shnilarimning uyga kirib chiqayotgan payti qopning shakli kattalashib boraverardi. Sumka ichidagi narsalar nima ekanligini o'ylash ham yurakni tilkapora qilib yuborganday bo'lardi. Zudlik bilan biror narsa qilish kerak. Aks holda men ham o'sha manyak Santa Clausning qotiliga aylanaman. Shuning uchun endi har bir daqiqa vaqtni behuda sarf qilmasligim kerak deya tezda kerakli kiyimlarimni sumkaga yig'ib, telefonim va avtomobil kalitlarini olib, darhol ketishim kerak edi. Hamma narsamni yig'gach, eshik tomon yaqinlasha boshladim. To'satdan kimdir kirish eshigini juda qattiq taqillatdi. Va men uning kim ekanligini allaqachon yaxshi bilardim. Hamma yer tinch va salqin. Dahshat. Butun vujudim qo'rquvda edi. O'limimga yaqin turganday edim. Sochlarim tikka-tikka ko'tarilganday, tanam ham boshqacha holatda edi. Bir lahza harakatlanishim mening taqdirimni hal qiladiganday edi. Men nafas olmaslikka harakat qilib, joyimda qotib qoldim. Eshik oldidagi Santa Claus, to'g'rog'i manyak, meni eshitib qolmasligi uchun. U yana eshikni taqillatishda davom etardi. Ey Xudo, bu oxirgi daqiqammi? Va men hali ko'p narsaga ulgurmadim. Barcha yashab o'tganlarim ko'z oldimdan o'tayotgandek bo'lardi. Xuddi boshimdan muzdek suv quyib yuborgandek, tanamdan sovuq ter oqayotgandek edi. Meni yana bir narsa dahshatga soldi. Santa Claus kostyumidagi o'sha odam qonli qo'llarini derazaga qo'ygancha uyimning zulmatiga diqqat bilan qaray boshladi. Va xuddi men tom ma'noda devor bilan birlashgandek bo'ldim. Men manyakning ko'ziga tushishini xohlamadim. Agar u meni payqab qolmasdan ketib qolsa, xuddi bu dunyoda mendan baxtli inson yo'qdek his qilardim. Lekin u kuzatishda davom etardi. O'limim naqd qarshimda turganligi bois, na qo'rqishni, na yig'lashni bilardim. Ehtimol manyak Santa qorong'i zulmatga qarashdan zerikib qolgan edi. Ichkaridan hech narsani payqamagan Santa jimgina uyumning oldini tark etdi va qo'shnilarim uyi tomon yurishda davom etdi. Va men shu orada yengil nafas olib, asta-sekin xonamga qaytib, ertalabgacha dahshatli yangi yilni o'tkazishga majbur bo'ldim. Mana nihoyat tong otdi. Yangi yil kirib keldi.
1 yanvar. Bu safargi yangi yil eng dahshatli va eng esda qolarli yangi yil bayrami bo'ldi. Tezda o'rnimdan turib, qotil Santa meni yonimda emasligiga ishonch hosil qilib, tashqariga chiqdim. Uning qonga botgan qo'l izlari izg'irin sovuq sabab qolib ketgan edi va boshqa bu yerlarga qaytib kelmaslikka qaror qilgan holda mashinaga barcha narsani joylab ketishga shaylandim. Yana bir narsa meni e'tiborimni tortdi va ruhiyatimga qattiq ta'sir qilib, o'zimni yo'qotib, baqirib yuborishimga ham sal qoldi. Uyimning oldidagi daraxt tagida bir nechta qo'shnilarimning uzilgan boshi dumaloq tarzda taxlab qo'yilgan edi. Ha, ular shak shubhasiz o'sha tunda eshikni ochishgan. Ularning qo'rquvdan uzilgan boshi yuz nigohlarda aks etib turardi. Bu mahallada faqat men tirik qoldimmi yoki yo'q, bunisini bilmayman. Lekin ishonchim komilki, mahalla toshlarim ham tirik bo'lishi kerak. Bunga ishonaman. Ular ham menga o'xshab o'sha baxtsiz kechada eshikni ochishmagan va keyinchalik men kabi omon qolgan bo'lishi mumkin. Shundan beri bu bayramni nishonlashni uncha xushlamayman va bunday bayram kunlari yolg'iz qolmaslikka harakat qilaman. Hurmatli tinglovchilar, maslahatim yangi yil bayramini yolg'iz nishonlamang.